Duoda siz doim erta kech, g'ubori yo'q gulimsiz ona, qiyosingiz topilmaydi hech, eng chiroyli gulimsiz ona. Atir gulga parvolarim yo'q, qizg'aldoqga navolarim yo'q, mehringizdek davolarim yo'q, eng chiroyli gulimsiz ona. E'zozligim, jannat iforim, siz bor yodga tushmaydi zorim, boyligimsiz, beg'uborim, eng chiroyli gulimsiz ona. Yuzingizda ziyolar jamdir, sal ko'rmasam ko'zlarim namdir, sizga 1000 yil xizmatlarim kamdir, eng chiroyli gulimsiz ona. Assalomu alaykum qaddidan-da qadri baland azizlarim. Sog'-omonmisiz? Ushbu go'zal kunda siz azizlar bilan yana qayta didorlashish baxtiga muyassar etgan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Azizlarim, bizda yana qalbdan qalblarga yetib borguvchi go'zal tabriklar o'z egalari tomon yetkazilmoqda. Loyihamizning navbatdagi aziz mehmoni Diloromxon onajonimizni Mehri daryo go'zal qizlari Azizaxon nomlaridan xursand qilamiz. Alo. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshimisiz? Rahmat. Bizga Diloromxon onajonimiz kerak edilar. Ha, men. Sizni ayni daqiqalarda O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahridan tabriklaymiz, qutlaymiz loyihasidan bezovta qilmoqdamiz. Kamina boshlovchi va xonanda Nilufar Zokirzoda bo'laman. Mumkin bo'lsa qimmatli vaqtingizni olsak maylimi? Mayli, bemalol. Rahmat onajon, Alloh rozi bo'lsin. Avvalambor sizni ushbu go'zal kunda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan go'zal shukrona kuningiz bilan butun loyihamiz ijodkorlari nomidan samimiy muborakbod etamiz. Sizga Allohimning go'zal kunlarini, fayzli onlarini tilab qolamiz. Ilohim Alloh sizni ikki dunyo saodatiga musharraf etsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Bizning loyihamizga erta tongdan murojaat qilib, siz haqingizda faqatgina iliq so'zlar aytib, sizni tabriklab berishimizni so'rab, bir yaqin mehribonlaringiz bizga qo'ng'iroq qilishdi. Qani bir taxmin qilib ko'ring-chi onajon, sizni ayni bugun tavallud ayyom kuningizda kimlar tabriklashi mumkin? Bolalarim bo'lishi mumkin. Aynan kim deb o'ylaysiz? Aynan qizim. Aziz farzandlaringiz ichida qaysi biri sizni tabrikladi deb o'yladingiz? Aziza. Keling onajon, o'zim to'liq aytib o'taman, maylimi? Ayting. Sizni ayni bugun tavallud ayyom kuningizda juda ham xursand ko'rishni istagan eng yaqinlaringiz, mehribonlaringiz, aziz farzandlaringiz Dilobarxon opamiz, Aktamjon akamiz, Nargizaxon opamiz, go'zal kelinlaringiz Shoiraxon, kuyovlaringiz Umidjon akamiz, Abrorbek akamiz, Suyun akamiz, nabiralaringiz Behruzbek, Boburjon, Usmonjon, Zarnigor, Lobarxon, Xadicha Bonu, Solihaxon, Akbarjon, Dilbarxon, Rasulbek, Shermuhammad nomlaridan eng asosiy tabriklarni yo'llagan Mehri daryo go'zal qizingiz Azizaxon tabriklamoqdalar. Rahmat bolam, uzoq bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling, ilohim aytganingiz kelsin. Kutganmidingiz shunaqa tabrikni? Yo'q. Xursand bo'ldingizmi onajon? Albatta, xursandman. Mashalloh. Ana endi ruxsat bersangiz ushbu go'zal tabrikni o'qib eshittiraman. Marhamat onajon, diqqat bilan tinglang. Ushbu go'zal tabrik faqatgina siz uchun yo'llangan. Mayli, eshitaman jonim bilan. Mehribonim mening parvonam, atrofimda doim giryonam, bunchalar ham yaxshisiz yaxshi, bolam deya yashagan onam. Kasal bo'lsam tunlari turib, boshim silab suhbatlar qurib, uxlolmagan men deb qayg'urib, bolam deya yashagan onam. Saratonda uzib issiq non, doim bizga kuydiradi jon. Dunyodagi eng yaxshi inson, bolam deya yashagan onam. Yoshi o'tib sochi oq bo'lgan, mehrga jo ko'ngli bog' bo'lgan, ajin yuzi nurlarga to'lgan, bolam deya yashagan onam. Menga bergan umr bahorim, men deb o'tgan tunu nahori, sizdan kelar jannat ifori, bolam deya yashagan onam. Qizlariga qilib tillo sep, o'g'illarga yoring yaxshi deb, farzandlarin doim g'amin yeb, bolam deya yashagan onam. Davronimda davringiz suring, duogo'yim bosh bo'lib turing, mazza qilib quvonib yuring, bolam deya yashagan onam.
Assalomu alaykum mehrda tengi yo'q volidam, borligi baxtim bo'lgan aziz insonim, yuzlari nurga, ko'zlari sehrga to'la bo'lgan bebahoyim, jon onajonim. Sizni bugungi go'zal ayyom bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Mehri daryo mehribonim, jon kuyarim, ilohim mana shu aziz joningizni Allohim omonda asrasin. Umringiz uzoq, tani joningiz sog'-omon bo'lsin. Onajonim, biz farzandlaringizni dunyoga keltirish uchun necha bora mana shu shirin joningizni garovga qo'ydingiz. Necha bora bolam yashasin deya tinimsiz duoda bo'ldingiz. Beshafqat hayotning mashaqqatlarini mardonavor yengdingiz. Doimo bizni o'ylab, biz uchun yashadingiz. Alloh rozi bo'lsin. Sizdek insonni farzandi ekanligimdan behad baxtiyorman. Inshaalloh nasib bo'lsa, mana shu bizni boqib katta qilgan muborak qo'llaringizdan tutib, Robbimning go'zal jannatiga olib kirmoqlikni Allohim nasib ro'z aylasin. Onajonim, sizni qanchalik yaxshi ko'rishimni so'zlar bilan yetkazib bera olmayman. Bilganim shuki, yaxshiyam borsiz. Yaxshiyam Alloh sizdek mehribon onalarni yaratgan. Meni sizdek onam borligidan faxrlanaman. Alloh bizni baxtimizni baxtlarda, rohatimizni rohatlarda ko'rib yurishingiz nasib etsin. Onajonim, boringizga ming shukrlarim bo'lsin. Onajon, agarda bilib bilmay dillaringizni og'ritgan bo'lsam, ushbu go'zal kunda uzrlarimni so'rayman. Shu dunyoda borligingiz uchun ham minnatdorman. Otajonimning ham ruhlari har doim shod bo'lsin. Ilohim, otajonimning ruhlari barchamizni qo'llab tursin. Tilaklar ichida izlab topganim, Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek onalarni ko'proq yaratsin. Mening onam dunyoda eng go'zal ayollar deya ta'rif bergan mehri daryo go'zal qizingiz Azizaxon o'z tabriklarini yakunladilar. Muloqotimiz to'g'ridan to'g'ri yozib olinmoqda. Aziz farzandlaringizga aytar so'zlaringiz bormi onajon? Albatta bor. Bolalarim sog' salomat bo'lsin. Bolalarim rohatini ko'rsin. Hamisha yaxshi kunlarida men ham sherik bo'layin. Allohim neki niyati bo'lsa bolalarimni Allohim niyatlariga yetkazsin. Sizga ham katta rahmat qizim, omon bo'l. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Sog' salomat bo'l. Rahmat bolam. E'tiboring uchun rahmat. Qo'shcha qaringlar, bolalaringiz huzurini ko'ringlar. Niyatiga yetkazsin Allohim bolam. Mashalloh, avvalambor mana shunday oqibatli farzandlarni dunyoga keltirib, to'g'ri tarbiya berib, shu darajaga yetkazganingiz uchun sizdek onalarimizga tasannolar bo'lsin. Umringiz uzoq, tani joningiz sog' omon bo'lsin onajon. Yana bir bora shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Allohim rahmat qizim, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Ilohim aytganingiz kelsin. Har doim mana shunday farzandlaringizni rohat va farog'atlarini ko'rib, barcha mehribonlaringiz yoningizda bo'lib, eng baxtli ona bo'lib yurish sizga har doim nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningizni yaxshi o'tkazing. Omon bo'l, sog' bo'l. Menday onalar, otalarni ko'nglini olib, ko'nglini ko'tarib xursand qilishdan charchaman qizim. Jamoangizga ham rahmat. Ming rahmat qizim. Azizlarim, bizdan yiroqlashmang. Biz baxt va shodlik ulashda davom etamiz. Dunyoning qaysi chetida bo'lmang. Biz o'z tabriklarimiz ila xonadoningizga kirib boramiz. Sizlar bilan boshlovchi va xonanda Nilufar Zokirzoda bo'ldi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha